Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz BYD Yuan Up DMI aynan taqdimotidamiz. Hozir 70 kilometrdan ko'proq masofani bosib o'tdik va avtomobildan to'g'risi juda ham ko'nglim to'q. 360 kameralari, klimat kontrollari juda ham zo'r ishlayapti va audio sistemasi ham zo'r. Приятное ощущение, комфортное, хороших материалов, все приятно на ощупь. Polniy bak qilsanglar benzinni 1100 kilometr, bu degani Toshkentdan Xorazmgacha ham bemalol borsanglar bo'ladi. Keyin menga eng yoqqan tarafi buni rangi. Ya'ni BYD hamdan keyin bunaqa rangi bu BYD modellarida birinchi marta ko'rishim. Очень резвая машина, мягкая, расход минимальный. Я думаю, что на рынке она займет свое место. Mana chiqdi yana yengilcha ranglar bilan endi bemalol xarid qilib Toshkent ko'chalarida aylanib yursanglar bo'ladi. Mashina zo'r haqiqatan. Hozir buni Toshkentdan shu yergacha haydab keldik, test drive qilib, shahar sikli, trassa sikli va tog'li siklda juda ham o'zini yaxshi ko'rsatdi. Dinamikasi a'lo darajada.